Manipulyatsiya bu toksik munosabat, ya'ni zaharli munosabat hisoblanadi. Manipulyatsiyani asosan manipulyatorlar o'ylab topadi. Keling, avval manipulyator kim ekanligiga aniqlik kiritib oladigan bo'lsak. Manipulyator bu o'z maqsadi yo'lida o'zgalardan foydalanadigan inson manipulyator deyiladi. Manipulyator tuzog'iga tushgan inson doimiy hissiy og'riqlarni o'z boshidan o'tkazadi. Manipulyator xulq-atvorini inson bolalikdan shakllantirib keladi. Ya'ni bola yig'laydi, janjal qiladi, nimalargadir erishmoqchi bo'ladi. Mana shunday vaqtda aksariyat hollarda kattalar ovozi o'chsin, tinchsin degan maqsadda bolani xohishiga rozi bo'lishadi, lekin o'zlarini xohishiga zid ravishda. Mana shunday jarayonlarda bola manipulyatsion xulq-atvorni o'zida shakllantirib boradi. Endi faqat yig'lab, janjal qilish bilan emas, balki kulib, sizni mehringizni qozonishga harakat qilib, har xil qiliqlar qilib ham bola manipulyator xulq-atvorni shakllantirishi mumkin o'zida. Ya'ni o'ynaydi, kuladi, sizni xursand qilish orqali o'zini maqsadiga erishishni oldiga maqsad qilib qo'yadi. Bu ham manipulyator xulq-atvorni shakllanishiga yordam beradi bo'ladi. Xo'p, endi manipulyatorni nimasi yomon desangiz, manipulyator tuzog'iga tushgan inson doimiy hissiy og'riqlarni o'zini boshidan o'tkazadi. Ya'ni u o'zini menligidan mosuvo bo'lishiga sabab bo'ladi. Xohlamaydi, lekin xohlamagan xatti-harakatlarni qilishiga majbur bo'ladi. Manipulyator tuzog'iga tushishdan avval manipulyator sizga o'zini o'yinini taklif qiladi. Ya'ni siz qiziqtirgan nimanidir ozroq beradi va o'zini o'yiniga taklif qiladi. Siz o'sha narsaga olishga intilgan vaqtingizda siz uni o'yini tuzog'iga ilingan bo'lasiz. Manipulyatorlar ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Bittasi aktiv, ikkinchisi passiv. Aktiv manipulyator o'yinni ochiqchasiga o'ynaydi. O'z maqsadini bolasiga uqtirayotgan ota-ona yoki o'z manfaatini ota-onasiga xarxasha qilib bo'lsa ham qondirishga urinayotgan bola pozitsiyasida. Passiv manipulyator esa bu yashirin o'yin ketadi. Bunda manipulyator jabrdida rolida bo'ladi. Misol uchun tilanchi yoki doimiy eridan kaltak yeydigan ayol bular passiv manipulyatorlar hisoblanadi. Ya'ni tilanchilar o'zini jabrdida qilib ko'rsatish orqali ehson qilishga, sizni nimadir berishga undaydi. Agar siz mana shunday o'yiniga tushmasangiz va unga nimadir bermasangiz, u sizni bisotidagi bor yomon haqoratli so'zlar bilan sizni so'kishi mumkin. Yoki sen rumol o'ragansan, menga ehson qilishing kerak, yoki sen taqvodorsan, ehson qilishing kerak degan so'zlar bilan manipulyatsiya qiladi. Eng avvalo manipulyator kim ekanligini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Manipulyator bu o'z maqsadi yo'lida o'zgalardan foydalanadigan inson hisoblanadi. Manipulyator tuzog'iga tushgan odam har doim hissiy og'riqni boshidan o'tkazadi. Manipulyator xulq-atvori o'z-o'zidan shakllanib qolmaydi, balki u bolalikdan shakllanib keladi. Bolalikda ba'zi emotsiyalarni qondira olmaslik va uni qondirish yo'lidan foydalangan bola manipulyatsiya qilish usulini o'zida o'zlashtiradi, shakllantiradi. Misol uchun, nimanidir bola xohladi, unga egalik qila olmayapti, onasi esa bunga taqiq qo'ygan. Mana shunday vaqtda bola injiqlik qiladi, yig'laydi, o'z xohishini namoyon qiladi. Ona esa toqati yetmaydi. Bolasiga o'sha xohishini qondirishga yo'l qo'yib beradi. Mana shunday vaqtda bolada manipulyator xulq-atvori shakllanib boradi. 1, 2, 3, 4 va bu narsa hech qayerga yo'q bo'lib qolmaydi. Balki inson bilan, ya'ni bola bilan tengma-teng o'sib, sayqallanib, shakllanib, uni xohishlari yashirin holatlarga o'tib boradi. Va manipulyator inson doimiy atrofdagi insonlardan munosabatlarda ehtiyojini manipulyatsiya qilish orqali qondirishga ko'proq urg'u qo'yadi.
Manipulyatorlar iki xil ko'rinishda bo'ladi, aktiv va passiv ko'rinishda bo'ladi. Aktiv ko'rinishi buni qayta ko'rishimiz mumkin. O'z maqsadini amalga oshirish uchun farzandlarini to'g'ridan-to'g'ri xohishlarini inobatga olmagan holatda o'z xohishini o'tkazirayotgan ota-ona yoki boshqalarning fikri bilan hisoblashmasdan injiqlik qilib o'z maqsadini amalga oshirmoqchi bo'layotgan bola pozitsiyasida biz manipulyatorni ochiqcha o'yinini ko'rishimiz mumkin. Lekin manipulyatsiyani passiv ko'rinishi ham bor. Bunda manipulyatorni aynan maqsadi yashirin bo'ladi. Maqsadi yashirin. Uni aniqlash birozgina qiyin bo'ladi. Passiv ko'rinishida o'yin yopiqchasiga ketadi, maqsad noaniq bo'ladi va yashirin bo'ladi. Misol uchun, passiv manipulyatorlar kim? Tilamchilarni ko'rishimiz mumkin. Doimiy eridan zug'um ko'rib, qiynalib, kaltakni yeb, lekin chora ko'rmayotgan ayolni ham passiv manipulyator deyishimiz mumkin. Yoki har doim kimdandir, nimadandir doimiy noliydigan insonlarni ham passiv manipulyator deyish mumkin. Demak, ularni aynan vigdasi bor. Ya'ni ularni o'zini ikkilamchi qondirilishi kerak bo'lgan maqsadlari bor. O'shaning uchun ham ular bunday zug'umlarga chidash orqali atrofdagi insonlarni manipulyatsiya qilishga to'g'ri keladi. Manipulyator o'z qurbonlarini doimiy hissiy emotsional holatiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni uni tuyg'ulari bilan o'ynashish orqali, tuyg'ularini qo'zg'ash orqali o'z maqsadiga erishadi. Misol uchun, birinchisi bu uyaltirish orqali. Men sendan bu narsani kutmagan edim. Sen shunday qilasan deb hech ham o'ylamagan edim. Sendan umidlarim katta edi deyish orqali, ya'ni mana shunday uyaltirish orqali o'z qurbonini boshqarmoqchi bo'ladi. Agar qurbon men bu narsani bilmagan edim, menga buni oldindan aytib qo'ymagan edingiz, men bu narsani bo'ynimga ola olmasdim degan fikrni bildiradigan bo'lsa, manipulyator ikkinchi bosqichga o'tadi. Ya'ni uni ayblash orqali boshqarmoqchi bo'ladi. Seni gapinga meni boshim og'rib qoldi. Kechagi ishingdan keyin men seni kechira olmayman. Doimiy meni qo'llab-quvvatlaysan deb o'ylagan edim. Seni gapingdan keyin meni boshim og'rib qoldi. Men sendan bunaqa xulq-atvorni kutmagan edim. Seni kechagi qilgan ishingdan keyin men o'zimni yomon his qilyapman. Men o'zimni boshimni ko'tara olmay qolyapman seni orqangdan deb ayblash orqali manipulyator o'z maqsadini amalga oshirmoqchi bo'ladi. Sen mana shunaqa qilganing uchun endi bunaqa bo'lishing kerak. Sen menga mana bunaqa ziyon yetkazganing uchun endi sen mana bunaqa bo'lishing kerak degan usullar bilan boshqarmoqchi bo'ladi. Da, to'g'ri, bolalikda bu usul juda ham yordam berishi mumkin, aynan ota-onalarga yordam berishi mumkin, lekin bola kattargan sari, uni intellekti oshgani sari bu usullar unga o'tmay qolishi mumkin va bunda ota-ona bolasini oq qilish, ko'k qilish va shungacha ham boradi. Ya'ni bolasini manipulyatsiya qilish orqali o'zini xohishlarni o'tkazirmoqchi bo'ladi. Bunda ota-ona ham farzandini nima xohlayotganini tushunishga, unga e'tibor qaratishiga to'g'ri keladi. Xullas, inson o'zini tuyg'ularini tushunmas ekan, o'zini hissiy intellektini o'rganmas ekan, manipulyatorni qo'lida qo'g'irchoq bo'lishiga to'g'ri keladi. Siz bu videoni mana shu yergacha ko'rayotgan bo'lsangiz, ehtimol siz ham manipulyatorni qo'lida qo'g'irchoqda yurgan bo'lishingiz ehtimoli bor. Men psixologik kinolar Telegram kanalimda doimiy kinolarni tahlil qilish orqali zaharli munosabatlar, aynan manipulyatorlar va psixologik og'ishlarga sabab bo'layotgan munosabatlar haqida tahliliy efirlarni o'tkazib boraman. Agar sizga bu qiziq bo'lsa, psixologik kinolar kanalimizga o'tib oling. Agar siz bu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, o'zingizni, fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim.